hatto bir podsholikda bir voqea sodir bo'lgan ekan bir podshoh yandi o'ziga ma'lum u davrlarda endi qadim davr qadim davr yovvoyi odamlar bo'ladigan davrlar ham bo'lgan ekan xuddi haligi hozir afrikalarni bir qaysi bir elatlarida yovvoyi odamlar bo'lgandek hali haligacha olmani kesib turib qo'lini kesib olibdi podshoh posho qo'lini kesib olsa vazir o'tirgan ekanlar voy qo'limni kesib oldima desa bu ham behikmatemas debdi endi u paytda poshoni pichoqlari o'tkir bo'lgan ekan yarim barmog'ini yarmigacha olib qo'yib olibanaqa qilib qo'ygan ekan bu behikmat edi jahli chiqib ketdi nima behikmat unaqa deyverasan ha deb jallod debdi olib kirib qamab qo'ylaring zindonga tashlab vazir zindonga tashlab yangi vazir saylanibdi endi yangi vazir podshoh bilan hadim yurib ziyofatlarda yurib ja o'zi to'lishib yashnaq qilgandan keyin bular bir kun shikorga ketib juda olis masofaga ketib qolishdi. olis masofaga borsaki changalzorlar o'sha yerda o'rmonga o'xshagan joyda yovvoyi odamlar bor <laughs> ekan ular o'sha oyda odamlardan qurbonlik qilib o'zini haykaliga sanamlar deydi mana bunaqa o'shalarga qurbon qilar ekan. ekanudeb darro podshoni yana 3-4 ta odamni tutib olishdi. Qolay, qolganlari qochgani qochgan shunday olib kelibdi bundoq qarasa qip qizil yuzli baquvvat voy mana shu isini so'yamiz j semirib yaxshi yetilibdi deb podshoga qarab bo'pti bo'pti bunga haligi haykalimizga qurbonlik qilibborsa ekinlarimiz yaxshi bo'ladi baraka bo'ladi undo bundoq deb ja anaqa qilishib shunday borsa-ki, podshohni qo'li kesilgan ekan kattasiga aytdi-ki, bu kesilgan ekan u shikasti bor ekan hali biz qo'yni haligi qurbonlik qilayotganda qaraymiz ko'p joylar e bu shkal bol ekan desa e to'xtan ekinga zarar yetadi uni olib tur anavi vazirni vaz ular bilmaydi u vazirni ana ikkinchisini olib kelmadi mundoq tekshirib qarasa but butun ekan sharta qurbonlik qilib so'yib tashlashibdi mana buni jo'natibr bu kamtov odam bizga kerak emas podshohni jo'natibyuoribdi yetib kelib eson omon endi qochgancha kelib bechara och nohor qolgan qancha masofa podsholikga yetib xudoga shukur yetib keldim eson omon deb yuvinib taranib taxtga o'tiribdida anavi vazir chaqiriladimi vazir chaqir zindonda yotgan shunin uchun birodar aziz mani kechiring man ozgina lodonlik qilib jaholat qilib qo'yibman nima bo'ldi tasir a o'sha qo'limni kesganimda bu bejiz emas devdingizu haqiqatdan bejiz emas ekan xuddi mani so'yib qurbonlik qilib yuborardi man bu kamtu mana bu qo'limni haligi anaqasini kesganni ko'rigan ko'rib o'sha mani ozod qilib yuborishdi u yoq bu yoqdegana ta'sir man aytdimu har bir narsada hikmat bor deb a siz nimaga anaqa qildingiz bo'lmasam o'zizni zindon desam kechirim so'raganinizda kechirib yuborardimu bu ham behikmat deb zindonga tushib ketaverdingiz desa agar man siz bilan birga borganimda man so'yilib ketgan bo'lardim bu ham behikmat mas deb aytgandim